Salom hammaga. Bugun sizlar bilan ukam bilan Roblox o'ynaymiz. Ay, mani ukam. Davay ketdik uka. Aka ketdik aka. Ayol deb ochdim. Ukam Robloxda yaxshi o'ynaydi. Obuna va like bosib qo'yishni unutmang. Bugun biz Barbie, ya'ni qamoqxonadan qochamiz, qamoqxonada. Bundan keyingi videoni chiqaraman. Bu videoga albatta obuna bo'lib qo'ying. Oh, o'lib ketdim. Ukam tushib ketdi. Ukam bot. To'g'ri akam bot. Ukamning ismi Diyorbek, mening ismim Shohrux. Kommentariyaga qanaqa o'ynashni yozib ketsalaringiz, men shu o'yinni o'ynayman. Kommentariyaga ko'proq yozaveringizlar. Voy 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 voy. Qayerdasan? Politsiya ham hid qiladida bor-ku. Davay men chiqdim. Qanasan? Chiqdim ya. Kel. Voy, devorga kallam tegib qoldi. Voy. Boshqatdan borish kerak. Men o'tdim. Choradan bor. Men seni kutmaganimda o'tib ketaydim. Ha, qo'lim achyapti. Hozir meni asalari chaqib oldi. Voy, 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 tushib ketishimga qancha qoldi do'stlar, qaranglar. Tovonda turibman, bir oyoqni tovonida turibman. Men to'rtta. To'rtta. Lopatkani qo'yib ol, eshik ochilmaydi. Voy! Shohrakam bot dedi bolalar. Do'stlar. Og'zingni qattiqroq gapiraver, videoda uncha pastroq chiqadi. Shohrakamda. So'kinma, so'kinma, bratishka, xum kartochka. Server yaxshi ishlamayapti menimcha. Biz internetda o'ynayapmiz, o'zimiz xonamizda Wi-Fi'ga o'tib olish kerak. Men o'zi Robloxni uncha o'ynamayman. Minecraft o'ynayman. Minecraft videolarimda kichkina ukam bilan joylayman. Uni ham ko'rib olsangiz bo'ladi. Sizlarga Roblox o'yinini tavsiya etaman, juda qiziqarli. Mingdan oshiq o'yinlar bor. Ukamni kutib turishim kerak ekan. Aytyapti. Agar meni kutib ketadigan bo'ldik. Bo'ldi, men qochdim, kelaver. Qani, tushib ketdim hozir. Qani, kelyaptimi? Endi men qo'shgan narsani qo'shdi u. Kelyapti. Man. Akrobatsiyalar. Men hozir akam bilan ukamiz zo'mg'irda uyasi o'ynashdik. Va zo'mg'ir chap ekandi. Alam qilsin. Va u ochyapti, o'ynamayapti. Nima yaxshi o'ynayapti yaxshi. Rostmi? Zombir. Qanaqa zombir desa bo'ladi? Sariq zombir bor. Shu zombir chaqdi. Hozir qo'limda telefonda o'ynayman. Men hali kompyuterga o'tganimiz yo'q. Kompyuter o'tishim uchun monetizatsiyaman. Shohrakamda 1000 obunachi bo'ladi. Hayda 1000. Mana shu videoni ko'rayotganlar obuna bosib qo'yinglar, obuna va like bosib qo'yinglar bu videoga. Iltimos akajonlar, mingsimdan akajonlar. Tushib ketdi. Donat qilsalaringiz ham bo'ladi. Donat. Agar meni Telegram ссылкамga o'tib, pul to'lab beraman, donat qilasizlar. Ha, Robloxlarni bizni Telegram kanalimizdan olsangiz bo'ladi. Juda arzon va 24/7 ishlaydi. Zo'r ishlaydi. Telefon ham beramiz qo'shib eski. Keyin Nokia. bir hafta ukam hazillashtiradi. Bir haftadan keyin konkurs e'lon qilamiz. Konkursda nimalar bo'ladi? Konkursda iPhone 8 Ha, o'tib ketsa va AirPods, 10 ta AirPods, 10 ta iPhone 8 qo'yamiz. Shuning uchun uni qayerda e'lon qilamiz? Telegram kanalimda. Telegram kanalim qayerda? Telegram, ha? Telegram kanalim ссылка mda yozib qoldirganman. O'tib ko'rishingiz mumkin. Chor aka mani kazyolik bilan ketib qoldi. So'kinma, so'kinma, YouTube bizani bloklaveradi. Ha. YouTube bizni ko'radi. Albatta bu videoni sizlar ham ko'rasizdir. Kanalga obuna va like bosib qo'yishni unutmang. Ha, keyin men konkursda kimlar g'olib bo'lishini Telegramda aniqlayman va ularning shartlari bor. Mana shu videoga obuna va like bosib qo'yasiz va Instagram, Telegram kanalimga obuna bo'lasiz. Shundagina konkursga qo'shilishingiz mumkin. Keyin yana qanaqa o'yinlar o'ynashimizni yozib qoldirsalaringiz ham bo'ladi. Biz любой o'yinda o'ynayveramiz. Nima? Telefon bo'lsa bo'ladi. Senga bitta telefon olib berishim kerak. Ha? To'g'rimi? Ha. O'sir. Keyin sizlarga telefonga kelayotgan bo'lsak, men o'zim iPhone ishlataman. iPhone ishlatishimdan afsuslanaman. Nima uchun desangiz, iPhone tez zaradi tugaydi va u iPhone olishingiz iPhone 16 sizga. iPhone olishingiz shart emas. O'yinga mos telefon qidirayotgan bo'lsangiz, men sizga nimani tavsiya qilaman? Sizga voy, yosh qilibman. Roblox haqida gaplashaylik. Ha, aytgancha telefonga kelayotgan bo'lsak, eng yaxshi telefon o'yin uchun Infinix Note 40 Pro. U yangi 2025-yil ishlab chiqarildi va 256 xotira. Juda o'yinga mos. Qizib ketsa ham qizimagandek turaveradi. Yana suvga chidamli, ekrani baquvvat. Ichidan zaradchi, o'zini zaradchi, alohida zaradchigi bo'ladi, steklo qo'shib beradi. Steklodan tashqari, o'zini boshqa dumaloq zaradchigi ham bo'ladi. Unga zaradni to'ldirasiz va orqasiga qo'yib qo'ysangiz, avtomatik zarad oladi. Sizga tavsiya qilganim shu. Qani endi ketdik, ozgina qolyapti va yana bir mana shunaqani yomon ko'ramiz. Keyin yana bitta o'yinni o'ynashga ahd qilamiz sizlar uchun. Sizlar kommentariyada yozingizlar, qaysi o'yin o'ynashga yaxshiroq. Robloxda ham boshqa o'yinlarni ham yozaveringizlar. O'ynayveramiz. Faqat kompyuterli emas, telefon. Agar siz obuna va like bosib qo'ying. Iltimos. Iltimos. Keyin monetizatsiya yoqilsa, ukam va men kompyuter olamiz va любой o'yinda o'ynayveramiz. O'tdim. Orqangdan kelyapman. O'tdim. Rostmi? Men o'tdim. Voy. Voy, nima etyapti bu? Bitta. Ha? Ko'tarilmay qolgan. Men bu yerdan bittada o'tardim. What the fuck? What the fuck? Ovozlar eshitilayotgan bo'lsa, xafa bo'lmangizlar, chunki bu ukam yonimda o'ynab, yonimda o'ynab, boshqa yerda o'ynashga bo'lsa, блин. Ye, блин. Ket, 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 ket. Na, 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 na. David, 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 boshqa David. Ketdik. 87. Tushmaysan. Jonim ketdi. Ketadi jon. Ha? Beshta yurma qo'lda. Dumala, dumala. Ali. Voy, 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 ye, asta ye. Ovozda muammolar bormi? Uni ham kommentariyada yozib ketingizlar. Iltimos. Kommentariyada xatolarimni aytsangizlar, men to'g'rilayman uni. To'g'ri montaj qilayotganimda ham ovozni balandlashtirsam bo'ladi, lekin bu tabiiy emas-da. Ay, yurib ketdim oxiri. Bo'ldi, men chiqdim. Qani u? Qilsam bo'ladi. Telefon O'xshaydi. Qanisan? Ha, endi ko'rdim seni. Ketdik. Pastga tushib ketdim. Qayda tushib? Yana tushib ketding. Yo'q, yo'q, bir pastga bo'ldim. Böyle oson. Eng oson joyi shu yer desam bo'laveradi. Men sendan aka, vela, tushib ketdi. Roblox o'yinini uncha tushunmayotgan bo'lsangiz, bunaqa narsalaringiz qolmasa, mana buni bossangiz qildirib beradi. Ha? Voy, voy, Akam faqat shunaqa qilib tushib ketaverasan. Mana shunda qanday amal qilishni bilmaslaringiz, qo'liga otish kerak. Hayır, qo'ldan jon chiqdi. Qo'lga otish kerak. Yaxshi. Mashinadamisan? Ketdik. Urib o'tdik, yaxshi. Hayda, hayda, hayda. Haydab ketyapmanmi? Menda ham ro'zak bosib ketaveryapti. Yanami? Yaqinlashtirdik. Sizlarga noqulaylik bo'lmayaptimi? Mana bu narsalarni olib, mana shu yerdan ko'pchilik ko'rmay o'tib ketadi mana shu narsalarni. Bularni olish kerak aslida. Nima qochib ketyapti? Buni qo'yib turib, bularni mana shunday bosadi. Qayerga kirishni ham bilmaydi bir ikkitalar. Buni ko'proq o'ynaganlar biladi, chunki bu joyni men ham birinchi o'ynaganimda ko'rmay o'tib ketganman. Mana shu yerda qanday qo'yishni bilmayotgan bo'lsalaringiz, mana buni yaqinlashtirasiz. Mana shunday holatga keltirib qo'yasiz, hozir ustiga qo'yolmayapman men. Hop. Mana ustida turdi. Dropni bossangiz taylaydi. Bo'ldi, men ketdim уже. Bo'ldi. Qochishlar bo'lsa, Qochish bo'lsa. Uzr. Ha? Vertolyotga o'tiryapman. O'tirdim. Bo'pti, ukam kelishini kutmaymiz. Keyingi videogacha. Xayr.